Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Biz Qo'qon shahri Stoyanka bozoridamiz. Bu bozor yakshanba, payshanba kunlar ertalabdan kechgacha savdo bo'ladi. Ha, oxirigacha ko'ringlar, eng arzonlarini ko'rsatib o'taman, do'stlar. Bularimiz qanchadan edi? 60 ming so'mdan. Necha sinfga tushadi? 3 oltinchi sinfgacha tushaveradi, do'stlar. 60 ming dedingiz a? 60 ming so'm pachkaga, donagachi? Donalar 75. 75 ming so'mdan donaga. Bularimiz qancha? Bularimiz 80 ming pachkaga, 95 ming dona. 80 ming pachkaga, 95 ming so'm donaga ekan. Razmer qanaqa bular? Razmerimiz ular 48 dan 52 ga. 48 dan 52 gacha. Bu начёс limi tepada? Yo'q. Без начёс. Без начёс qanchadan? Hozir распродажа ga tushgan narxi 75. 75 ming so'mdan распродажа ga. Bulari xolos mana shu. 5 ta turgan tepa pastlar 75 ming so'mdan, do'stlar, без начёс. 54 gacha razmer? 2 gacha. 48 dan 52 gacha razmerlarimiz. Bularimiz qancha? Ularimiz 95 ming so'm. 95 ming so'm начёс li? Без начёс. Yangi model. Yangi modellar 95 ming so'mdan, 52 gacha razmeri ular ham. Bularimiz-chi? Ichi начёс li bular aka. Начёс lilarimiz qancha? 115 ming. 115 ming so'mdan, 52 gacha razmeri. 48 dan 52 gacha razmerlarimiz. Bularimiz qancha? Mana shu bir joydagi xolos yangilik. Qancha bu? Kashmirmi bu? Ha, kashmir. Qancha? 80 ming. 80 ming so'mdan ekan. 48 dan 52 gacha ular ham razmerlar, do'stlar. Ha, расцветка lar o'ta ko'p. Bular ham ulardanmi? Ha. Bir xil ekan. Nomer qo'yamizmi? Hozircha shu. Nechi nomer? Nima deysiz? Telefon nomer qo'yaylik. Ha? Nimaga qo'yyapsiz? Aytsangiz qo'yib ketaman. Nechilik? 7lik 97lik 501 501 82 11. 82 11. Do'stlar, shu nomerlarga telefon qilaveramiz. Faqat pachka olmoqchi bo'lganlar telefon qilsin, keyin 8 dan 5 gacha telefon qilamiz, do'stlar. Donaga yo lakasida so'rab telefon qilmaymiz, bozor qachon deb. Telegram ссылка sini qo'yib ketamiz kommentariyaga, do'stlar. O'sha yerdan lakasida ham joylab qo'yganmiz. O'tib bemalol kelishlari mumkin. Pachka bo'lsa 12 viloyatga доставка xizmatlari bor, bemalol telefon qilaveramiz. Iloji boricha hammasidan nomer qo'yib ketaman. Obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Qanchadan bularimiz? Bular 85 mingdan. 85 ming so'm, razmerchi? Razmeri 48 dan 58 gacha. 48 dan 58 gacha razmerlar. Tepa deymiz. 46 dan 54 gacha. U ham 85 ming. 85 ming so'm, 46 dan 54 gacha razmerlari. 46 dan Tepa past, do'stlar. Narigilarichi? Замок siz turibdi-yu. Ha, замок siz ham 85 ming. 85 ming uni yonida. Bambuklarni 90 qilib yubordik. 90. U qizilmi? Arzonlashib ketdi, ha. Ular 90 ming so'mdan. Ribanali, ya'ni спортивный turi, lozimi bilan. Ha. 90 ming so'm. Tepadagilar 90 ming. Nechigacha razmer? Razmer standart bo'ladi. 48 dan 54 gacha. Standart 48 dan 54 gacha tushaverar ekan, do'stlar. Bu двойка mi? Ha, накидка si bor. Qancha u? Bular 150 ming. 150 Toza ming. Шерсть. Шерсть toza deyapti. 150 ming so'm. Qanaqa? Паршемерка mi yo? Паршемерка razmeri standart. 46, 56, 58, 54 ga tushadi. M 54 dan 58 gacha tushaverar ekan, do'stlar. Bu tepadagi toshliklarimiz qancha? 90 mingdan ular. Hammasi uzunmi? Ha, Yo? hammasi 90 mingdan. 90 ming so'mdan. Velvetgacha 90 ming. Velvet qancha? 105 ming beryapti. 105 ming начёс li? Yo'q, u Без начёс mi? Ha. 105 ming so'm. Bularimiz qancha? Ular ham 90 ming. 90 ming so'mdan ekan. Bu uzunlarimiz qancha? Uzunlarimizni 140 beryapmiz, zarli velvet. Ha, 140 ming. 125 beryapmiz. 125 ming bulari, do'stlar. Ana bu xalatlarchi? Hop, paltolarimiz 200 ming beryapmiz. 200 ming so'm. 6 mingga endi o'tib beramiz. Yana tushib beraverasiz. Tushib beramiz. Ko'proq olganga yana tushib berishaveradi, do'stlar. 200 ming so'mdan razmer. Razmer 48 dan 58 gacha bu. 48 dan 58 gacha. Bu toshliklarimiz qancha ekan? Bular materiali натуралка, 190 qilib beryapmiz pachkaga. 190 ming so'm ekan. Razmerchi? Razmer 48 dan 58 gacha ular. 48 dan 58 gacha ekan. Do'stlar, bemalol mana shu mahsulotlarga telefon qilaverasizlar. Паршемерка kerak bo'lsa kelishaveradi. Паршемерка bor-da. Паршемерка bor. Nomer nechi? 91lik 91lik 801 801 07 77. 07 77. Do'stlar, shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Объём olmoqchi bo'lsalar yoki pachkada to'rtta bo'ladi. To'rtta, eng kami to'rtta olsa chiqarib beraverasiz. Aha. Eng kami to'rttaga telefon qilaverasizlar. Boshqa payt bezovta qilmaymiz, do'stlar. Qanchadan ekan bularimiz? 130 ming. 30 ming, 130 ming. Angorka deydi. Ha, tigr angorka. Tigr angorka. Razmer qanaqa bo'ladi? Sho'ra 48 dan 52 gacha. 48 dan 52 gacha tushaveradi do'stlar. Bularimiz qancha ekan? Bu 120 ming. Katta 120 ming. 58. 56 58 razmerlar do'stlar. Bularimiz 85 ming. 85 ming so'mga ash to'g'ri deyiladi do'stlar. Bularimiz qancha? Ular 150 ming. 150 ming so'mdan do'stlar, mana ko'raverasizlar. Erinmasdan kutib kutib qo'yib beramiz do'stlar. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Iloji boricha nomerlarni olib qo'yib beramiz. Hozir savdo ketyapti. 170 ming so'mdan ekan do'stlar. Endi savdo ketyapti. 100 ming so'm dedingizmi uni? Ha, shu bola 100 ming. Bu 170 a? Ha, u 100 ming so'mdan do'stlar. Biz kelishib olmaganmiz, просто to'xtatib qo'ydik. Hali vaqt ko'p ketmasin deb. Qo'ymay, Yo'q. Mula qancha? Ha, yo'q, chiqarimman umuman. Bularmi? 85 ming so'm. 85 ming so'mdan. Velikengacha bor a? Jimpillar 100 ming so'mdan ekan do'stlar. Bor, ozroq, lekin. Qanchadan bularimiz? Bemalol. Mana shular Bular aka 48 50 52. 48 50 52 ekan do'stlar. Qo'shni razmer aka 2 santidan 4 sant farq qiladi har bittasi. 4 santimetr farq qilar ekan. Qancha? 120 ming so'm. 120 ming so'mdan ekan. Pachkada 3 ta bo'ladi. Pachkada uchtadan ekan. Tilla rangi, bunisi. Mana ko'raverasizlar rasvetkalarni. O'ylari bor. Ammo qoralar tugab qoldi hozir. Bunisi ham o'shandan yo'q. Bular ham shundan ha, Gucci. Guccilar ham. Gucci toshi, nachos, velvet nachos. Velvet nachosli ekan do'stlar. Bularimiz-chi? Bularimiz 120 ming. 120 ming so'mdan. Katta razmermi? Bular velikan. Velikan. 8 gacha. 58 gacha razmerlar. bo'yi. Bu ham shuba. Mana ko'raverasizlar mana. Velvet Mana shu. nachos bu ham. Bular rasvetkasimi tepada turganlar? Rasvetkalari. Rasvetkalar ekan. Hammasi. Razmer razmerga tushadi, javob beramiz tushishiga. Bularimiz qancha? Bularimiz 60 mingdan. bular. 60 ming Shers bular. so'mdan shers. Ha, 54 dan 60 gacha bular 54 chevar ko'ylaklar. Bir kishi o'zi bichib o'zi tikadi. Ha, 54 dan 60 gacha razmerlar. To'g'rimizda-chi? Mana bular bambuk aka. Bular Bambuk. 60 mingdan. 60 Bu ham ming chevar so'mdan. ko'ylak, bu ham Tepa bir kishi pasa? qo'lidan chiqadi. Yo'q. O'zi yakka. O'zi velika razmer ekan, yosh 60 gacha. kattalarga. 60 ming so'm 60 gacha razmerlar. Ya'ni pressda, apparatda bosilgan, dazmol pazmolda bosilmagan. Hech narsa bo'lmasa ekan Yo'q, do'stlar, yo'q, yuztalaringdan yo'q, chiqib rangi ketmaydi. chiqmaydi, yo'q. Tepadagilar ham o'sha 60 ming deydi. Bular 50 mingdan, bular xiba bular. Xblar 50 ming so'mdan. Buni Do'stlar, bahorgi, kuzgi ko'ylak. bahorgi kuzgilari. Nomer qo'yamizmi aka? Asosan umraga olishyapti. Nomer. Yozib ko'ring. Ayting. 90lik. 90lik 293 293 28 10. 28 10 do'stlar, shu nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Поставка chiqarib Eng kami nechta chiqarib berasiz? Chiqarib beraveramiz 500 tagacha. Yo'q, masalan, eng kami, masalan, man sotuvchilar ko'radida asosiy. O'shaning uchun buncha desa, masalan, to'rtta desa chiqarib beraverasizmi? Ha, chiqarib Ha, hunarmandlar markazida. Bo'ldi, to'rtta eng kami telefon qilaverasizlar do'stlar, dona yo'q. Kelsalaring dona berishaveradi. Beraveramiz. Dona kelsalaring berishaveradi. Asosan Assalomu alaykum. Qanchadan ekan aka bularimiz? 80 ming. 80 ming so'mdan. Razmer qanaqa? 1 dan 9gacha. Yo'q, endi 1 dan 9gacha. 2 yilgacha. Endi haligi ko'pincha hozir bizni sotuvchilar endi ko'ra 56, 58 o'shanga oson tushunadida. Yangi boshlar ekan o'sha uchun. Bu velikanmi? Mana berganlar. Velikan ham bor. Qancha u? Bir xil pachkada. 80 ming so'mdan. O'rta yoshlar kichik. Yo'q, u ham 80. 80 ming so'mdan ekan do'stlar. Bu kichikroq shekilli. Yo'q, bu ham Pachkani ichida. bitta ko'tarilib ketaveradi. Demoqchi bo'lmasa 50 dan 60 gacha chiqib ketaveradi. Osonda bizga o'sha razmerlar. Ko'raverasizlar do'stlar, nomergacha qo'yaman, so'rayapti o'zlari. Nomer kerak shu deyapti ular mana. Videoni oxirigacha har bittasini ko'rsalaring, sizlar so'ragan mahsulotni qo'yib ketyapman. Telefon qilib olaverasizlar. Bunimiz qancha ekan? 75 ming. 75 ming so'mdan do'stlar. Bu detskilarimiz qancha? Tepa past va tepani o'zimi? 30 ming so'mdan necha yoshga tushadi? 1 sinfdan 5 sinfgacha. 1 sinfdan 5 sinfgacha 5 tami pachkada? 3 ta bo'ladi. 3 ta ekan do'stlar. Bularimiz qancha? Ular 45 mingdan ko'ylak. 45 ming so'mdan ko'ylaklarimiz. Razmer qanaqa? 56.